Hazreti İsa ko'pchilikka so'z qilib bo'lgandan keyin Kapernaum shahriga qaytdi. U yerda Rimlik bir 105 ning e'tiborli chokiri og'ir kasal bo'lib, o'lim girdobida turadi. 105i Hazreti İsa'ning ishlaridan xabar tepib, bir necha Yahudi oqsoqolning berib, uning kelib chokirini saqaytib qo'yishi uchun o'tinishini topshirdi. Oqsoqollar Hazreti İsa'ning oldiga berib, 105i haqiqatan sizning yordam berishingizga arziydigan odam. O'zi Yahudi bo'lmisimu? Biz Yahudilarni yaxshi ko'rdi. Hatto biz uchun bir ibodat qonunimi selib berdi, deb uning 105 ning uyga berishini chin ko'ngildan talab qildi. Hazreti İsa ular bilan birga yo'lga chiqdi. Biroq uyga yetib kelishga oz qolganda 105i Hazreti İsa'ning oldiga bir necha do'stini avatdi. Ular taqsir 105i avori bo'lib, uyimga kelishingizga arzimayman. Hatto o'zimni berib, siz bilan ko'rishishga loyiq emasman. Bir ig'iz so'z qilib qo'ysangiz, chokirim saqayib ketadi. Meningmi ustimda boshlig'im, qo'l ostimda lashkarim bor. Biriga bor desam, boradi. Biriga ka desam, keladi. Chokirimga bu ishni qil desam, u shu ishni qiladi. Xuddi shuningdek, siz bir ig'iz gap qilsangizlar, hamma ish hal bo'ladi deydi, dedi. 105 ning gapini anglab, hayron bo'lgan Hazreti İsa burilib, birga kelgan xaloyiqqa, "Darvaqa, men Isroillar orasidami bundaq ishonchni hech kimda ko'rmagan edim", dedi. 105i avatgan yilqi kishilar qaytib borganda, chokorning butunlay saqayib ketganligini ko'rdi. Uzun o'tmay Hazreti İsa Nayin degan shaharga qarab yo'l oldi. Uning shogirdlari va yana nurg'ulg'an kishilar uningga agishib mangdi. U shahar darvozasiga kelganda jinoz ko'tarib chiqayotgan bir to'p odamga yo'l qilib qoldi. O'lguvchi bir tul ayolning yolg'iz o'g'li edi. Shahardagi nurg'un kishilar yilqi tul ayol bilan birga chiqqan edi. Bu ayolni ko'rgan Hazreti İsa ichini og'ritgan holda uningga "Yig'lamang", dedi. Ondan to'pning oldiga o'tib, jinozaga qo'lini takkuzgan edi. Jinoza ko'targanlar to'xtadi. Hazreti İsa "Yigit, o'rningdan tur", deyishi bilanla o'lib qolgan yigit qo'pib, gap qilishga boshladi. Hazreti İsa uni onasiga topshirib berdi. Qo'rqinch bosgan ko'pchilik, "Oramizdan ulug' bir payg'ambar chiqdi. Xudo bizga shafoat qilish uchun keldi", deb Xudoni madhiyaladi. Hazreti İsa'ning bu ish to'g'risidagi xabar butun Yahudilar zemini va atrofdagi rayonlarga tarqalib ketdi.